Assalomu alaykum. Hozir sizlar bilan sotuvda tayyor bo'lgan texnikalarni birgalikda ko'rib chiqamiz. Тягач Howo T7 bir мост ligi, avtomat korobka hamda mexanik korobkaligi. Газовый тягач Howo T9 bir мост lik hamda ikki мост liligi. Oq hamda серый rangi. 18 tonnalik 9 metrli furgonlarimiz. Howo V5X kabinasida, oq hamda серый rangi. Газовый тягач Howo A6 bir мост ligi. Подушка lik самосвальный полуприцеп 40 tonnaligi. 5,2 tonnalik газовый Homan furgoni. Xuddi shuni бортовой. Самозагрузочный бетоносмеситель 2,6 kubaligi. 1,8 kubadan 3,3 kubagacha bo'lgan frontal погрузчик lar. 180 talik Lyugon greyderlar. 0,65 kubadan 2,1 kubagacha bo'lgan гусеничный ekskavatorlar. 1,5 tonnadan 5 tonnagacha bo'lgan вилочный погрузчик lar hamda подъемник lar. Aziz do'stlar, ushbu texnikalarni siz Megavan kompaniyasidan bor yo'g'i 30 daqiqa ichida xarid qilishingiz mumkin.